Hello YouTube ahli, sizlar bilan Herobrine Uz. Mana shu videoyimdan keyin agarda 10 ta obunachi yig'ilsa, qo'shimcha 10 ta obunachi yig'ilsa, men horror blokda birinchi qism, ya'ni horror blokda выживание olaman. Albatta bu telefonda выживание qilamiz. Keyin bu kartani o'sha 10 ta obunachi qo'shilgandan so'ng video chiqadi. O'sha kuniyoq men sizlarga Telegramga mana shu horror kartani tashlab qo'yaman. Ko'ryapsizlar, men hozir o'ynab o'zimcha mashq qilib turibman. Просто tayyorlanyapman-da, endi videoda olganda o'ynashim kerak, shunga tayyorlayapman. No, qiziqarli ekan. Uncha qo'rqinchli ham emas, lekin uncha emas. Lekin hozircha bo'lmayapti. Qo'rqinchli o'zlar kelib qoladi. Shunaqa narsa bo'ladi. Mana bu yerga факел qo'yib qo'yuvdim-da. Oddiy torch qo'yib qo'yuvdim, oddiy torch edi. Kimdir keptidan qaysidir пидарас o'zining keraksiz narsasiga almashib ketdi. Necha turavermaydi. Buni turg'izolmaymiz bu yerlarda. Necha shunaqa gaplar bo'pti bolalar. Agar mana shu videodan keyin rostakamiga 10 ta obunachi yig'sak, qo'shimcha men aytganimdek, aytgan ishimni qilaman men. Fokus ko'rsataymi? O'xshasa 1 2 3 yo bismillah. Ana. Mana shunaqa. Shunaqa gaplar bolalar, shunaqa gaplar. Bo'pti bolalar, necha xayl bu shunchaki hazil. Shunchaki hazil tariqasida qildim. Endi bilasizlar, endi hazillashmasam bo'lmaydi. Men hazillashmasam bo'lmaydi. Bo'pti bolalar, hammaga xayr.